Assalomu alaykum hammalaringizga. Yaxshimisizlar? Mana bugun biz Long Qing Xia degan joyga kelganmiz. Ushellar juda chiroyli manzara, atrof tog'lar, xuddi kinodagidek. Mana suv. Bu joyni oti Long Qing Xia. Hozir Xitoyda 3 kunlik dam Dragon Boat Festival shunga hamma o'rtoqlarimiz bilan aylangani kelganmiz. Instagramda sahifani kuzatib boringlar. Yana ham chiroyli videolar qo'yib boramiz. Agar yoqsa bitta klass bo'lsa sizlar. Yanga. Yeah, yeah. More than 100 kilometers. Oh, it's more than 100 kilometers. Okay. So, where are we going now? Since that woman, climb the mountain. Climb the mountain. First, we will take the cable car, and okay. Then we will climb the mountain. Okay. Cool. Thank you. Hi. Where are you from? I'm from Tajikistan. Tajikistan. 听说吗？ Tajikistan, Uzbekistan.